kimyoviy bog'lanish 69 to'qqizinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha 67 yettinchi testga to'g'ri keladi ruscha to'plamda fosfit kislota natriy pirofasfat va etil farmiat tarkibidagi sigma bog'lar yig'indisini hisoblang ho'p fosfit kislota ash uch p o uch natriy pirofasfat natriy 4 p 2 o 7 etil farmiat organik ximiya uh, kursini o'tganlar etil farmiat biladi lekin hali organikga o'tmaganlar ushbu moddani demak formulasini uh, bilib qo'yshiglar kerak demak kelajikda sizlarga kerak bo'ladi bu s ikki sh besh etil farmiyat kislotani qoldig'i bo'lsa o s ash ya'ni chumoli kislotani qoldig'i hop ushbu moddalarni strukturalarini yozamiz endi fosfit kislota ikki asosli kislota eslaringizdan chiqmasin hech qachon bu yerda fosfor besh valentli va bitta vodorod to'g'ridan to'g'ri fosforga bog'langan ho'p gipofosfit kislota esa umuman bir asosli lekin unda ham bitta vodorod e, uchta vodorod bor h uch p o ikki bu gipofosfit kislota bunda umuman ikkita vodorod fosforga to'g'ridan to'g'ri bog'langan bitta vodorod kislorod orqali bog'langan asoslilik mana bu kislorod orqali bog'langan vodorodlar ya'ni ohlarga qarab belgilanadi kislotalarda ho'p natriy pirofosfat strukturasini yozamiz to'rtta natriy yozib olamiz birinchi bularga kislorod hammasiga ikkita fosforni to'rtta kislorodga bo'lib yozishimiz kerak ya'ni har ikkita kislorodga bittadan fosfor ikkita fosforni kislorod bilan o'zaro bog'laymiz va nechta kislorod qoldi endi beshta bo'lsa ikkita kislorod qolsa har bitta fosforga bittadan kislorod qoldi demak bu yerda fosfor besh valentli pirofosfatda ham fosfor 5 bo'lishi kerak o'zi aslida demak to'g'ri yozdik biz strukturani endi etil farmiatni strukturasini yozamiz etil radikaldan boshlaymiz birinchi yozishni işte. demak ushbu qism etil radikali hisoblanadi ikkita uglerod beshta vodorod kislorod orqali uglerodga ya'ni farmiat qoldig'ini yozishni boshladik demak ushbu qism farmiyat qoldig'i bo'ladi sigma bog'lar demak har ikkita atomni o'rtasida bitta sigma bog' bo'ladi va qolgan barcha bog'lar pi bog' hisoblanadi demak ikkita atomni yozadigan bo'lsak masalan aytaylik vodorod uglerod uglerod vodorod mana shu birikma selen bu yerda mana bu uglerodlar orasidagi ikkita bog' pi bog' bitta bog' sigma bog' mana bu ikkalasi pi pastdagi bittasi sigma yoki o'rtadagi bitta sigma ikki chetdagi pi bular ikkalasi ham sigma ya'ni ikkita atom o'rtasida faqat bitta sigma bog' bo'ladi sigma bog'larni sanab chiqamiz demak buyeda bitta ikkita uchta to'rtta 5 ta, 6 ta. buni bittasi pi ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta, 11 ta, 12 ta. demak 12 ta ekan 1 ta, ta, 2 3 ta, 4 ta, 5 ta, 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 6 -da, 7 -da, 8 ta, 9 ta, 10 ta. 10 ta ekan hammasini yig'indisini qo'shamiz 6 ga -e, 12, 18, 18 ga -e, 10, 28. 28 sakkiz javob